Sveikinuos dostai. Hazır söz Respublika Baynalmilal Madaniyat Markaz direktori orunbasarı, Özbekistan'da hizmet korsatken madaniyat hadımı Munajatxon Nurmatovaga. Assalomu alaykum, aziz mehmonlar, muhtaram vatandoshlar. Butun O'zbekistonimiz bo'ylab go'zal bahor nafasi ufurib turgan mana shunday shukuhli kunlarda bizning Baynalmilal madaniyat markazimizning Do'stlik saroyi deb nomlangan ushbu koshona yana bir unutilmas voqeaning guvohi bo'lib turibdi. Bugun siz bilan biz inson qadri osmon qadar ko'tarilgan butun dunyoda bag'ri keng diyor deb nom olgan O'zbekistonimizda 9-may, ya'ni xotira va qadrlash kuni yaqinlashib kelayotgan mana shunday bir ulug' bayram arafasida turibmiz. Bugungi uchrashuvimiz, bugungi ijodiy kechamiz ana shu bayram arafasida uyushtirilgani ham bejiz emas. Biz bugun ana shu munosabat bilan O'zbekistonimizda uzoq yillar o'zining halol va faol mehnati bilan xalqimizning hurmatiga, e'tiboriga sazovor bo'lgan aziz faxriylarimizni taklif etdik. Mana bugun davramizda uzoq yaqindan tashrif buyurgan ajoyib otaxonlarimiz, onaxonlarimiz, ustozlarimiz o'tiribdi. Men shu aziz mehmonlar orasida ardoqli shoiramiz, O'zbekiston xalq shoiri Halimaxonim Xudoyberdiyeva o'tirganligidan behad mamnunman. Shu bilan birga bizning taniqli uyg'ur shoiramiz Rohilam opa o'tiribdilar. Ularning yonlarida qator onaxonlarimiz, otaxonlarimiz savlat to'kib o'tirishibdi. Hammalaringizni bugungi uzoq vaqt orziqib kutgan uchrashuvimizga Baynalmilal madaniyat markazining Do'stlik saroyiga xush kelibsizlar deymiz. Azizlar, bugungi kecha hammalaringizga ma'lum. O'zbekistonda uzoq yillar yashab, o'zining noyob iste'dodi, sohir ovozi va takrorlanmas qo'shiqlari bilan xalqimizning yuragidan joy olgan Xolis xonim Qodirovaning ijodiga bag'ishlanadi. Men ana shu ijodiy kechalar an'analariga muvofiq Xolis xonim Qodirovaning qisqacha ijodiy faoliyati bilan tanishtirishdan oldin shu kechani olib boruvchi bizning taniqli xonandamiz O'zbekiston televideniyasining yorqin yulduzlaridan biri O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist, mohir so'z ustasi Nasibaxonim Qambarovani sizlarga yana bir bor tanishtirmoqchiman. Nasiba opa, ruxsatingiz bilan men qisqacha shu Xolisxon opani tarjimai hollari bilan tanishtirib o'tsam. Iste'dodli xonandamiz Xolisxon Qodirova Sharqiy Turkistonning Qashqar shahrida ziyolilar oilasida tavallud topgan va taqdir taqozosi bilan 19-20 yoshlik paytlarida shu O'zbekistonga kelib qoladilar va butun ongli faoliyatlarini, ijodiy faoliyatlarini mana shu O'zbekistonda o'tkazadilar. 1956 yili Xolis xonimning hayotida bir unutilmas voqea sodir bo'ladi. Xolis xonim Qodirova o'sha Xitoy Xalq Respublikasi Xinjiang Uyg'ur avtonom rayoni madaniyat nazorati noziri yozuvchi Ziyo Samadiy boshchiligidagi madaniyat delegatsiyasi a'zolari qatorida shu O'zbekistonga tashrif buyuradilar va ana shu delegatsiya bilan hamkorlikda yurib bo'lgan konsertlarda, uchrashuvlarda ishtirok etish asnosida O'zbekistondagi juda ko'p taniqli san'atkorlarning nazariga tushadilar. Uyg'ur san'atkorlari mana shu O'zbekistonda konsert berar ekan,
har gal Xolisxon, yosh Xolisxonning chiqishini shinavandalar, san'at muxlislari katta olqishlar bilan kutib olishadi. Xolisxon Qodirovaning mana shunday iste'dodiga mahliyo bo'lib qolgan bizning atoqli san'atkorimiz Mehrixon Abdullayeva u kishini O'zbekiston filarmoniyasiga ishga taklif etadilar. Bu Xolisxonimning juda bir shirin orzusi edi. Shuning uchun ham bu taklifga Xolisxon opa bajonidil rozi bo'ladilar. Shu zayl Xolisxon opa O'zbekiston filarmoniyasining xonandasi sifatida O'zbekistondagi ijodiy faoliyatlarini davom ettiradilar. Filarmoniyada ishlash asnosida Xolisxon opa taniqli san'atkorlar Qunduz Mirkarimova, Mehrixon Abdullayeva, Nazira Ahmedova, Komona Ismoilova, Diloram Sherova, Ergash Yo'ldoshev, Toshtemir Sharipovlar bilan o'zining rosmana ijodiy faoliyatini davom ettiradi. Ona orzusi, Havoning tumanida, Jenim Joram singari Uyg'ur ashulalarini ko'p o'tmasdan Uyg'ur va O'zbek mumtoz qo'shiqlarini O'zbek maqom yo'llaridagi va zamonaviy ashulalarni ijro etib, ko'pchilikning nazariga tushadilar. 1957 yili Jahon yoshlarining Moskva festivalida, 59 yili Moskvada bo'lib o'tgan O'zbek adabiyoti va san'ati dekadasida qatnashib, Bolshoy teatr, ya'ni Moskvadagi yetakchi teatrda ashula aytish va muxlislarning olqishiga sazovor bo'lish baxtiga muyassar bo'ladilar. Bu esa Xolisxonga katta shuhrat keltiradi. Xolisxon Qodirova 62 yili O'zbekiston filarmoniyasi qoshidagi To'xtasin Jalilov nomidagi xalq cholg'u asboblari orkestrida solist sifatida faoliyat ko'rsatadi. Bu dargohda mashhur o'zbek bastakori va mohir sozanda Muhammadjon Mirzayevni o'ziga ustoz tutib, o'zbek ashulachilik san'atining nozik sirlarini yanada chuqurroq o'rganishga hamda ijrochilik mahoratini yuqori pog'onaga ko'tarishga intiladi. Ijodiy izlanadi. U endilikda mashhur o'zbek xalq ashulalaridan Tog' boshida ro'molim qoldi, Tabi nozik yor, O't tushdi shirin jona va maqom ashulalarini zavqi shavq bilan aytib, san'at muxlislarining qalbidan joy oladi. U o'z jamoasi bilan sobiq ittifoqdosh respublikalarning barchasida ijodiy safarlarda bo'ladi. Xuddi shu yillari Tamaraxonim bilan Andijon va Farg'ona viloyatlarida bo'lgan konsertlarda ishtirok etadilar va o'sha Tamaraxonim bilan yonma-yon yurib, xalq bilan uchrashuvlarda xalqning yana ham yuragiga kirishga muyassar bo'ladilar. O'zbekiston radio va televideniya davlat komiteti qoshida 1967 yili Uyg'ur ansambli tashkil etilgan edi. Xolisxon Qodirovani ushbu ansamblga taklif etishdi. Taniqli bastakor va sozanda G'anijon Toshmatov asos solgan va badiiy rahbarlik qilgan ansamblda Xolisxonim Uyg'ur musiqa xazinasining gavhari bo'lmish 12 maqomni qayta tiklash va ularni magnit tasmasiga yozishga o'zining salmoqli hissasini qo'shdi. Rak, Chabbiyot, Mushavvarak singari maqomlarni muqaddimasini va o'zbek ashulalarini ijro etdi. 12 Uyg'ur maqomini magnit tasmasiga yozish ishlari nihoyasiga yetgach, Xolisxonim Yunus Rajabiy rahbarligidagi maqom ansamblida ishlash imkoniyatiga ega bo'ldi. Mashhur maqom ansamblida taniqli hofiz va xonandalar bilan ijodiy hamkorlikda ishlash, akademik Yunus Rajabiy, bastakorlar Faxriddin Sodiqov, G'anijon Toshmatovlar ustozligida maqom ashulalarining nozik sirlarini mukammal o'rganish va chuqurroq idrok etish, o'nlab maqom ashulalarini qoyil maqom qilib ijro etish Xolisxon Qodirovaning san'at cho'qqilarini egallashda madaniy jamoatchilikning katta obro'-e'tiboriga sazovor bo'lishida muhim bosqich bo'ldi desak xato bo'lmas. Xonandaning katta ixlos va mehr bilan ijro etgan sarparda, ushoq maqomi, uyg'urcha maqom, mushavvarak maqomi, chapandozi safti ushoq, ufor uzzol maqom ashulalari, o'zbek kompozitorlarining o't tushdi shirin jona, ko'z tutarman,
tom boshida rumolim qoldi, o'ynar oqshom shamoli, ta'zim etganim, farg'onacha tanovor kabi ashulalarni huzur qilib tinglab, ma'naviy oziq olgan minglab, o'n minglab qo'shiq muxlislari sehrli iste'dod sohibasiga tasannolar aytgani hamon-hamon xalqimiz xotirasida. Ayniqsa uning o'zi kuy bastalagan va ijro etgan Guloyim va Oltin Totaym kabi qator uyg'ur ashulalari xalqimiz o'rtasida ommalashib ketdi. 300 dan ortiq qo'shiqlarning mohir ijrochisi Xolisxon Qodirova o'z faoliyati bilan o'zbek va uyg'ur xalqlarining qalbini bir-biriga yanada kuchliroq payvand qilishga o'z hissasini qo'shdi. Muhiddin Qori Yoqubov, Tamara xonim, Halima Nosirova, Yunus Rajabi, Muhammadjon Mirzayev, Fahriddin Sodiqov kabi san'at ustalarining nazariga tushgan Xolisxon Qodirova, Jo'raxon Sultonov, Ma'murjon Uzoqov, Saodat Qobulova, G'ulom Abdurahmonov va boshqalar bilan xalq qurilishlarida xalqqa xizmat qildi. Hindiston, Pokiston, Iordaniya, Xitoy, Afg'oniston, Rossiya, Ukraina, Belorussiya, Zakavkaziya, Pribaltika va O'rta Osiyo respublikalarida ijodiy safarlarda bo'lib, o'zbek va uyg'ur san'atining nodir durdonalarini ijro etib, xorijiy mamlakatlar xalqlarining ham mehriga sazovor bo'ldi. Xolisxon Qodirova O'zbekiston mustaqilligining 5 yilligiga bag'ishlab Toshkent shahrining bosh maydonida bo'lib o'tgan bayram konsertida ishtirok etdi. Xolisxonimning 1970 yilda O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist faxriy unvoni bilan taqdirlangani ham bejiz emasdir. U haqda Xolisxon Qodirova kuylaydi telefilmi 1973 yilda va video film 1991 yilda O'zbekiston teleradio kompaniyasining oltin xazinasida saqlanmoqda. Xonandaning 100dan ortiq ashulalari 12ta gram plastinkalarga yozilib, xalqimizning xazinasidan joy olgan. Azizlar, bugun nafaqat ushbu kashonaning, balki jozibali kuy va qo'shiqlarga hamisha intiq ko'ngillarimiz kashonasining aziz mehmoni Xolisxonim Qodirova. Kelinglar, qarsaklar bilan xonandamizni qarshi olaylik. Aziz san'atsevar do'stlar, muhtaram mehmonlar. O'zbek va Uyg'ur mumtoz qo'shiqlarining mohir ijrochisi Xolisxon Qodirovaning ijodiy kechasiga yana bir bora xush kelibsiz deymiz. Mana shu 2 kun ichida Munojot xonim Xolisxonga juda bir chiroyli she'r yozibdilar. Bu san'at gulshanida to'lin oydir Xolisxon. Oylar husn talashgan chin chiroydir Xolisxon. Bulbulni ham mast etmiş uning sohir ovozi Guloyim deb tanilgan gulgunoydir Xolisxon. Dunyo yuzin ko'rganda olis Qashqar yerinda samolardan yulduzlar mehr sochgan kuninda olib uchdi nogahon baxtli taqdir shamoli. Gul ochib gulzor bo'ldi O'zbekiston elinda. Vatan bo'ldi shu zayil jannat monand bu diyor. Begonalik ko'rmadi bu elda zinhor zinhor. Qayta erkak qiz bo'ldi. San'atda yulduz bo'ldi. Dilda bor muhabbatin shu yurtga aylab misor. Endi ijozatingiz bilan Xolisxonim Qodirovani sahnaga taklif qilamiz. Uyg'ur 12 muqomidan mushavrak muqomining muqaddimasi. Marhamat Xolisxon. Xush kelibsiz. Thank you.
eyligen peykanların cismi ara her yan Dime boş çekti kim çekti zabane Zabane Şule-i hicran Kaçan peykan görünmez hicrut inile Şule-i bolsa Onu tartıp çıkarmak zevmiçide Var mıdır imkan Vayni taş atıp tinimle Zevh mi kılsa Thank you.
میخانه تولای کم دی پیمانه منی اهلی پناه زید کلی من علی هاپان خنایولی دسایل نخمیان وای سلطان خنار تختو اگر سایل اگر سلطان جهان اشرق شینی جهان بارو یقین یکسان هوای غزن خشت کم کشی گدر کشی باردار اگر مشکل تار مشکل وگر آسان تار آسان آیا دردیم بیم
Ya dost, Uyghur xalq qo'shig'i. Raqsni O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist Florida Nizomiddinova sahnalashtirgan. Go'zal qo'shiqlari dilni yayratar. Quvnoq raqslari oromi jondir. So'rasa ushbu el qaysi deb agar? Aytirmiz. Bu diyor O'zbekistondir.
İrade sizin. Rahmet. Rahmet, irade. Rahmet. Rahmet. Endi Xolisxon haqida so'z so'zlash uchun navbat Respublika Xalq ijodiyoti va madaniy ma'rifiy ishlar ilmiy metodik markazi boshlig'i Muhammadjon Qozoqboyevga. Assalomu alaykum. Xolisxon opa, assalomu alaykum Nasiba opa. Azizlar, bugun bir biz ajoyib xalqimizning ardoqli san'atkori bo'lmiş. O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist, hammamizni ustozimiz Xolisxon opam Qodirovani ajoyib ijodiy kechalarda qatnashayotgan ekanmiz. Albatta biz mana Muhayyo xonim bilan birgalikda Madaniyat va sport ishlari vazirligi tomonidan opamiz uchun ajoyib bir sovg'a tariqasida faxriy yorliq olib kelganmiz. Mana shuni o'qib beraman. O'zbek mumtoz qo'shiqchilik san'ati rivojiga qo'shgan barakali hissalari hamda yoshlar o'rtasida zamonaviy bastakorlar va Uyg'ur xalq qo'shiqlarini targ'ib etishdagi xizmatlari uchun O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist Xolisxon Qodirova O'zbekiston Respublikasi Madaniyat va sport ishlari vazirligi Respublika xalq ijodiyoti va madaniy ma'rifiy ishlar ilmiy metodik hamda axborot markazining faxriy yorlig'i bilan taqdirlandi. Rahmat. Rahmat Muhayyo. Rahmat, rahmat. Kelganlarga. Hoy bola. Uyg'ur xalq qo'shig'i. Oh,
Rahmat. Muhtabar xon, xush kelibsiz. 100 yosh ketishi. Rahmat, rahmat. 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 Aman bo'ling. Rana kentis. Rahmat. O'ynar oqshom shamoli. Muhammadjon Mirzayev musiqasi, Zohidjon Obidov so'zi. O'zbekcha qo'shiq. Bak aylap zor kelsin, zor kelsin.
soyday küngül oynay diye kitmak kadın koymaydı koymaydı. Yaru Uyghur halk koşulu. Rahmet.
Ой, жаным, ой, жаным, келіп қой. Ашам гүл. Рахмет. Рахмет, рахмет. Мәриям. Авар болып әріс көтір. Рахмет. Рахмет, рахмет. Женім жорам қошығы. Рақсыды. O'zbekiston xalq artisti Rushana Sultonova boshchiligidagi Ey Sanam raqs ansamblining raqqosasi Setoraxon. Rahmat, rahmat, rahmat. Endi navbat Rahmat Qodirovaning shogirdi Odila Jabborova. Voy, sen keldingmi? Yaxshimisan? Voy, qara. Husayn Ahmad nomli o'g'li. Yaxshi. Assalomu alaykum, hurmatli xonimlar va afandimlar. Bugun mana siz bilan birga
Xushovoz xonandimiz Xonson Qodirovani ijodiy kechishiga chaqirgan ekanmiz. Men o'z nomimdan, sizlarning nomingizdan xolisxonadamga sog'liq tilayman. Ijodiga ijod tilayman. Bugun xolisxonadam bilan bir sahnada turib, shogirdi deb naqsh etish men uchun baxtdir. Hozir u kishining ijozatlari bilan bir naqshini aytib bermoqchiman. Living beer.